Assalomu alaykum. Armonlarni yo'qqa chiqaruvchi Baxtlimiz loyihasi yana efirda. Baxtni har kim turlicha talqin qiladi. Kimningdir nazdida u shohona, farovon hayot, kimlar uchundir esa sevgi muhabbat bilan qurilgan turmush, yana kim uchundir esa bekamu ko'z, to'kin oila. Xo'sh, bugungi qahramonlarimiz uchun baxt nima? Buni ko'rsatuvni tomosha qilib o'zingiz bilib olasiz. Birga yashamasak ham, bari yana ikkita qizlari bor-da hozir. Qizg'onamanda baribir. Birinchi och qolganimda ikki xat qoshiq qornimda bolam borligida ham shunaqa qiyin kunlarni ko'rib, kerak bo'lsa shu nolam bo'lmagan kunlar bo'lgan. Mashina shuni donga kirib qolsa, xayolimda dadam meni izlab keldi deb o'ylayoramanda. Pirevaldagi tog'lardan o'zing tashlab yubor, menga senaqa farzand kerak emas deb aytdilar. Hech qachon kelishmagan. Qachondir kelishadi, baribir Xudo xolisi kutaman, keladilar. Ismim Andaqulov Nazimiddin, ulu yoshim 34 da. Toshkent viloyati, Qo'chirchiq tumani, Beruniy mahallasi. Tug'ilib o'sganman mana Men Azima Nafosat, 93 yılda, 11 aprilda tug'ilganman, Farg'ona viloyati, Chukoprik tumanida. Kasbda traktor haydagan. Onam uyda bo'lgan, onam ishlamagan lekin. Farzandlar tarbiyasi biz bilan shug'ullanganda. Yo'qda 3 qizmiz o'zi, eng katta farzandman. Shu ayam dadam kelishmay qolgandan keyin ajrashdilar. Men kollejda 3-chi kurs bo'lgan paytim ajrashdilar. Endi ayam Toshkentga kelib ishlab borardilar. Har xil gap-so'z ko'paydi. Shunaqa gaplar qilgandan keyin nomusga chidolmadilarmi? Endi biz ko'rmaganmiz, bilmaymiz. Betta shu dalaga kelishardi ishga. Paxta payt keladilar. Shunaqa ishlarga kelib yurardilar. Shu birga olib kelganlar, odamlar bilan kelgan. Shu borgandan keyin shunaqa gap-so'zlar ko'payib, biz birinchi dadam bilan qolganmiz. Biz ajrashganda ham bilmaganmiz. Biz keyin eshitganmiz. Chunki biz yoshligim, yosh deb o'ylab qiz bola narsa deb aytmaganlar. Bilmadim, balkim yetishmovchilik bo'lgani uchun ayam ham shu dadamga yordam bo'lsin deb chiqqanlarmi. Lekin chiqqan bo'lsalar ham yolg'iz kelishmasdi. Doim mendan keyingi singlim bilan kelib ketishardi. Shunaqa gap-so'zlar bo'lmasin deb. Men biz bilmagan narsalar bo'lgandir. Chunki aytayapmanki, bizga ko'p narsani aytishmagan, bizdan ko'p yashirishgan. Keyin vaqt kelib biz kelganimizdan keyin ham eshitdim, dadam uylanibdi. Yana xafa bo'lganim, turmushga chiqmagan qizni olib berganlar dadamga. 68 yilda dadam. Hozir 3 qizlari bo'lmasa ham, birga yashamasak ham, bari yana 2 qizlari bor-da hozir. Qizg'onamanda baribir. Sog'inaman. Chunki ko'proq dadam yaxshi ko'rardim. Ayb o'zimda bo'lgan. O'qishga kiraman desam, o'qimaysan deydilar. Men ham o'qituvchi bo'lmoqchiman, o'qishga topshiray desam, o'qimay qol, qanaqadir hunar o'rgan, balkim turmushga chiqsang. O'sha payt men tushunmaganman-da. Haqiqatan ham o'rganishim kerak edi, o'sha hunarni o'rganib ketaverishim kerak edi. Men yomon ko'rganman dadam shu gaplarini. Ayam bilan telefon orqali gaplashdim. Ayam aytdi, kelsam men o'zim o'qitaman dedilar. To'g'risi uydan keyin qochib ketganman. Chunki o'sha menga muomalalar o'zgarib qolganda, men onam bilan gaplashganim uchun. Endi hech qaysi farzand onani ham otani ham tanlay olmaydi-ku. Aytganman, mayli o'qiyman desam o'qitmadilar. Boshqacha fikrlab menga shunaqa tuyulardi, ammamni qizlarini boshqacha ko'rib, bizni ajratgandek tuyulardi-da. Tem bo'li qiz bola bo'lganimiz uchun o'sha har xil gaplar chiqib, gapirib, o'sha onangizdan onangiz shunaqa deb aytgandan keyin hamma boshqacha qarash qilib, ona olmantiga olma tushadi-ku degan gaplar ham bo'lgan. O'sha yerda bitta darvozadan kirib ketiladi, amakim bilan yashaymiz. Amakimlarga to'y bo'ldi. O'sha kuni to'yga hamma kirib ketgan payt
ketib qoldim, uydan chiqib ketdim. Shu ayam o'qitaman degan uchun chiqib ketdim uydan. Ayam oldiga keldim. Lekin qo'rqqanimdan chiqib ketganimdan shu tezroq onam oldiga borsam-da endi balkim uyda ishlab mehnat qilganim uchun mehnatda ezilib ketganimdan ham qochdimmi deb o'ylayman. Chunki mol qo'y dala hamma narsa qilardik. Kelib, onam yonida yurib, o'qishga topshirdim. Qatnab yurib borib keldim. Kontraktga tushib qoldim. Endi onam dalada ishlab o'qitmaydi-ku dedimda, keyin o'qimay qo'ya qoldim. O'sha yerda Zangiotada pishiriqda ishladim. Qo'yliqda Igota degan joyda. O'sha yerda kvartira yashaganmiz o'sha paytgacha. Men ko'proq ishda bo'lardim, singlim bilan ham o'sha yerda qolardim. Shu dalada paxta chopib, paxta terib, shunaqa dala ishlari bilan shug'ullanishardim. Och qolgan kunlarimiz ham bo'lgan vaqtida. Har qanday qiyin kunlarni kechdik, lekin shukurlardiki o'tganiga ham rahmat deyman, chunki ota-onam qadriga yetdim. Oson bo'lmagan bizni katta qilishim. Chunki 3 ta farzandimni osonlikcha katta qilganim yo'q. Ota-onasi bor yonda yurganlarni ko'rib, vaqtida ko'p ham ko'rganman, dadasini ham, mensimasdan onasini ham unaqa qilmaslik kerak. Zorlar bor. Men birinchi och qolganimda uyimdagi shu itimni tovog'idagi ityaloqdagi ovqat bor-ku, shu bo'lsa ham mayli ichishga roziman deganman. Och qolgan kunim shuni o'ylaganmanda. Mayli shu itni tovog'ida ovqat bo'lsa ham ichsam. Uyimni har bir narsasini sog'inganman. O'ri kelgan paytimiz danaklarni to'plab qo'yib, 2 kunlab shu danaklarni chaqib yegan kunlarimiz bo'lgan. O'zimiz 4 o'g'il, 4 ta qiz bo'lganmiz. 2 tamiz qaytish bo'lib ketgan, o'tib qolgan opamlar, akamlar. Hozir 7 tamiz, 6 tamizda hozir. Keyin paxta paytida betga keldik. Mashidomda orqa tarafida kvartira turardik. Qaynanamlar kirib, gaplashib, qo'ni-qo'shni chiqardi kvartiramizga. Shunda qaynanam yaxshi ko'rib qolganlar. Shunaqa o'g'limga kelin qilmoqchiman deganlar. Endi akalarim o'zini ro'zg'ori bor, uylari bor. Endi to'g'risi pulimiz bo'lmadi-da shu paytda. Men o'zim biroq hali uylanmayman degan edim. Onamga yoqib qolgani uchun onam aytdi, "Kelmaylik, kichiroq bo'lsa ham qilib qo'ya qolaylik, 5-6 onam chaqirib, "Mashta" dedi. "Ishga ketsam, xizmatim qilib o'tiradi", mayli dedim. Opa so'rab, "Birinchi so'ring, nima deydi?" dedim. Ular ham o'zlarini sharoitini tushuntirdi, bizikilar ham. Onam aytdi, "Qo'limdan kelgancha yordam qilaman, lekin men to'y qilib bera olmayman", dedilar. Bular ham xuddi shunday gapirishdi. 2013 yil 5 yanvarda kim bu yoqqa olib chiqdilar. Men o'shanda turmushga chiqyapman, biroq dadamga aytay, men ayib ish qilganman, qochib kelib, lekin uzrimni so'radim telefon qilib. Telefon qilma bizga deyishdi. Iloji bo'lsa, agar keladigan bo'lsang, o'sha Perevaldagi tog'lardan o'zing tashlab yubor, menga senaqa farzand kerak emas deb aytdilar. Vaqt kelib kechirarsiz, men tushunmaganman ekan dedim. Ko'z oldimizga hammamiz shu uyda hammamiz yig'ilishib, shu o'ylaganlarimiz, kulganimiz bari keladi. Yo'q, hozir qaynatam rahmatli bo'lishgan. 2015 yil qaynatam jigar siroz bilan o'tdilar. 3 yil qaynanam ko'zi ko'r bo'ldi, o'zim qaradim. 2018 yil qaynanam o'tdilar. O'zim misol ko'p qiynaldim. Shu paytlarda yonimda hech kim bo'lmadi. Mana shu ayolim bor ekan. Shunaqa paytlar, lekin haqiqatdan ham otang ham bo'lsa yonimda bari boshqacha bo'lardi. Rossiyalarga bordim, Qozog'istonlarda ishladim. To'g'ri ozgina nima qildim men shu. Bu narsa qilaman deb o'yladim o'zimni. Tirikchilik qilmas shu. Bu narsa qilamiz deganda bari odam aytgan bo'lmir ekan, sekin-sekin bola chaqali bo'lib. Allohga shukr, yashashimiz yaxshi, yomon emas. Bari otang armoni boshqa ekan. Opchalarim kelib turishadi endi.
hammasini o'zini oilasi bor. Akam bittasi chetga chiqib ketgan ashdi. Mar otang ham uni hech kim bosa olmaydi. To'g'ri sog'inaman vaqtida. Shu onamlar o'zimning qo'limda bo'ldi, otamni ko'rmas, dadamni, hammasi mana shu yashadik barimiz. Ona uni otuni baribir boshqa. Ozmuncha ko'rmadik-da, qiyinchiliklar ko'rib vaqt kelsa 3 kunlab ikki qat qo'shiq qornimda bolam borligida ham shunaqa qiyin kunlarni ko'rib, erim Rossiyaga ketgan, o'zim qolganman bu yerda qaynota-qaynotam bilan. U jo'natgan puliga kun ko'rib yashardik. Boya u kechdan oldin pul olgan, borib u qarzini uzib to'laguncha ancha qiynalib qolganmiz. Kerak bo'lsa shundan ham bo'lmagan kunlar bo'lgan. Endi u bu kun qo'ni qo'shnilar bir ikkala yordam berardi. Xudoga shukr, opalarim uchamcha yordam berib qolardi. Qo'ldan berganga qush to'ymaydi dedi. O'shanda biroz qiynaldik, lekin keyinchalik sekin bari yaxshi bo'lib ketdi. Allohga shukr, azi yaxshi bari. Xudoga shukr, xo'jayinim 1,5 yildan beri Qo'yliqda ishlaydilar. Aluklas korxonasida ishlaydilar. Uyda bolalar bilan o'tta bitta ish bo'lib qolsa chiqaman. Kunlik ishlar bo'lib qoladi. Dala ishlarimi, uy tozalashmi, nima ish bo'lsa ham halol boqib o'tiribmiz Allohga shukr bolalarimizni. O'zi ham qiyinchilik ko'rgan ekan, yaxshi bir-birimiz mana shunday tushunib. Endi to'ja to'y qilmasak ham Allohga shukr farzandlarimiz bor, bir-biridan shirinmiz ekan. Allohga shukr yuzim yorug' bo'lib, mayli to'yim bo'lmagan bo'lsa ham turmush o'rtog'im yaxshi, qaynopalarim hammasi yaxshi. Lekin Allohga shukr dadam bilan yaxshiman, gaplashib turaman, buvimlar hammalari bilan. O'g'limni tuqqanimdan keyin aytib, yarashib, gaplashib, hammasini yaxshilab gaplashib olganmiz. Mendan baribir xafa bo'lishgan. Men ham hozir farzand katta qilyapman. Vaqti kelsa qizim ham ketib qolsa, endi tushunib yetyapman-da, yuzlariga oyoq bosib ketganman. Har telefon qilganimda, har gaplashganimda uzr so'rayman, kechiring deyman. Ikkita qizlari bor. Ular bizni pastda tanimaydi, chunki men 2 yil, 3 yilda qurbim yetgan paytda boraman, unaqa ko'p borolmayman. Mendan keyingi singlim qabul qilmagan, gaplashmaydi ham. Qattiq u xafa bo'lgan, ranjigan. Kichkina singlim dadamlar bilan qolgan. Mendan keyingi singlim shu Andijonda. Shu oxirgi marta 2018 yil 25 sentyabrda bordim oxirgi marta. Shu xotini noto'g'ri kutib olib, yoqtirmay, chunki u uyimizni har bir g'ishti bormi, zuvalasi bormi, biz o'zimiz qo'yganmizda. Osonlikcha boshqasi bo'lsa berib qo'ymasdi-da, talashadi yo borib. Biz uydan chiqib ketib, men yomon ish qilib, yo yomon yo'lga yurib, unaqa ish qilmaganman-ku. Endi uydan chiqib ketdi degan narsa qiz bolaniki yomon ekan-da, men endi tushunib, birinchi farzandimni tuqqanimda yo'q tushunib yetganman. Ukol olsam-man, masam bo'lmasa-yam. Dalishi tug'ay tursam ham dada jon deb tug'amanda, doktorlar ham kuladida. Sen onang tuqqan-ku, nega sen ona demasan, dadangni chaqirasan deydi. Endi ajratmayman, lekin mehrim ko'proq dadamga, yo uzoqda yashaganim uchunmi? Sog'inaman ko'p. O'zi shu avgust oyida o'g'lim 7-ga o'tadida, maktabga kiradi bu yil xudo xolasa. Eplaganimizcha to'y qilaylik, hovlida bo'lsa ham qilaylik-da, dadamlarni chaqiraylik deb aytaman-da xo'jayinimga, kelsin. Shu derazadan qarab tursam 40 mashina shu donga kirib qolsa, betga ko'p ustalar keladi dedi kvartira turishga. Xayolimda dadam meni izlab keldi deb o'ylayapman-da. Shu mashinada odam tushguncha qarab turaman, dadam keldimikin. Hech qachon kelishmagan. Qachondir kelishadi, baribir xudo xolisi kutaman keladilar. Umid qilib yashayman kelishlariga. Tog'am nevaralarini oldida mashinaga sabab aylantirib yuribdi. O'ksib ketyapman, qani meni ham. Bolalarim shunaqa bo'lib o'tirsalar deb.
nega shuncha yil birga yashab, men onamniqa qishiq yo qing'ir yurganlarni ko'rmadim-da, lekin o'sha payt o'zgalarning gapi bilan, g'ibatlari bilan, balki dadamdan ichidan nimadir o'tgandir yo nimadir eshitgandir. Menga qorong'u yo narsa-yu. Lekin men shu paytgacha onamniqa qiliqlarini ko'rmadim. Men bilan har doim onam farzandlarim bilan birga qarab, shu yerda yashaydilar, o'zim bilan turishadi. Ukam yo akam bo'lganda oilamizni saqlab qolar dedi bo'ylayman. Ajrashmasmidilar shu payt. O'zi men ota-onam ajrashgandan keyin hayotga qiziqish qolmadi-da. Men o'g'limni qo'limga oldim. Nashni men yashashim kerak dedim. Men bolalarim uchun yashashim kerak. Hayot o'zim uchun o'zim qiziqtirdim-da. Hozir yaxshi. Oldin vaqt kelsa bitta nonga ham pul topolmagan kunlarim bo'ladi. Xo'jayinimga yig'lardim. Biz ham uyimizda odamlarga o'xshab qoplab un turarmikin? Biz ham qachon bunaqa kichkina baklashkada emas, 5 litrlab moy olib kelamizmikin? Bozorlarga borib produkt olib kelamanmi urardim. Na Allohga shukr. Shukrlarga ham yetdik. Birdan erisha olmaysak-da sekin-sekin. Hamma narsa o'zingizning qo'lingizda ekan. Xudoga shukr, xo'jayinim ham ishlayapti. Uchta bolamiz boqib, esalaman katta qilib olsam. Shu oila bola chaqa deb ishladim men, Allohga shukr. Mard to'g'ri to'y qilgan bar boshqa orzu havasi bor, hammaning o'ziga yarasha. Men o'zim to'y qilaman dedim, hech baribir sharoitim to'g'rilanmadi. Ko'pchilikka bora olmadim, o'zim uyaldim. Nega o'zim qilmadim shu narsani? Qilolmadim, to'g'ri sharoitim bo'lmadi. Bandasidan yashirganman, Xudodan yashirib bo'lmadi. Dugonalarim turmushga chiqadi, borsam to'y bo'ladi. Shu fatasi kiyguncha uni chiqib ketaman-da. Uni yog'ini ko'ra olmayman. Baribir o'zingiz kiymagansizlarkim, neringizda ozgina hasad bo'lar ekanda, men kiymadim-ku, ko'rmayman shuni do'rami. Bu yerda ham domda qizlar turmushga chiqdi, qo'shni qizlar, kelin olib keladi. Qarashaman. Shu kelin kelib olguncha, lekin kirmayman. Oq ko'ylakdek chiqib ketyapti, olib chiqib ketay qizini desa ham chiqmay turaman. Ko'rmaydi. Ay, lekin yor-yorlarning ovozi eshitilib tursa, o'zim chipdan o'tgan o'zim bilaman. Menga nasib qilmagan ekan. Arman bor edi ichimda shu. Men shu birinchi farzandim tug'ilgan, tug'ildi, ikkinchisida shu ikkinchisida qilib bo'lgan bo'shanmagandan keyin shu to'y qilmayman deb chetga chiqmoqchi bo'ldim bir. Oshna og'aynim, o'rtoqlarim bilan bir o'tirib, nima qilaman dedim. Qo'ymadi, gap so'z. Ertin uyda bir o'zi qolib ketdi, qiynalib qoldi. Bormadim shu bilan chetga. Qo'ymasdi ishlab, yig'inib bir Xudo xolasa Alloh bir yo'lga boshlar deb yurdik. O'zi hamma erkakning ham orzu havasi bor, o'ziga yarasha. Shunchin ham ko'proq bormasdim bu. Shu baxtlimiz ko'rsatuv chiqqanda yozay, shunda chiqaman desam, endi uyat-ku deb aytdi xo'jayinim. Singlim aytadi, yo'q, yoz, oq ko'ylak kiy baribir. Orzuing-ku deb shunaqa dedi. Qachondir bo'lsa ham amalga oshir. O seni qo'lingda dedi. Sen qadam bosmasang, kimdir sen uchun kelib qadam bosib ketmaydi deb singlim shunaqa dedi. Shu yerda ham qo'shni kelinchaklar bor. Bizning to'yimiz bo'lsa ham kinoya chiqqimiz kelib ketadi. Nega siz chiqmaysiz, qiziqmaysiz? Yo'q, qiziqaman, chiqqim keladi. Xo'jayinim, qo'y, unaqa qilma, qo'y, uyat qarindosh urug'da oldida deb. Lekin ko'ndirib olguncha ancha qiynaldim. Uyatda 3ta bolamiz bor, teng bo'li. Qaytib sen oq ko'ylak kiyiming, kasmishimda o'tiraman deb. Xo'jayinim kecha kechqurun ham urushib qolgandik, yig'lab keling deb. Bular yotib ishlaydi-da ishxonasida, 10 kunda keladi ishxonada. Keling desam, yo'q, men bora olmayman, ishdan chiqarmaydi. Ertalabgacha kelmasangiz, men ham siz bilan yasholmayman degan gaplarni qildim. Ertalab yo'q, yetib berishdi. Bu peredacha boshlangandan aytdi, shunaqa qilsak bo'lar ekanda dedi. Mayli, Xudo xolosi nasib qolar bizga ham dedi. Yashirurgan edim, aytmadim. Sizga surpriz qilaman degan edim dedi. O'zi men u emas, men o'zim surpriz qilishim kerak aslida u narsani. O'zim ham g'alati bo'ldi, shuning uchun biroz jahlim chiqdi, qo'y dedim. Biroz sabr qilib turaylik dedim. Qo'ying, endi boshlab qo'ydi-ku dedi. Shu bilan
ertalab boshliqdan so'rib, bu yoqqa qarab chiqdim oxiri. Hozir o'zim xayr yondim, qaltirib kelgancha zo'rg'atdan keldim. Bo'pti deb uxlamadim qachon tong otar ekan, uxlar. Akam ham xursand bo'lib, mayli, uka, omating bersin. Yoningda turarmiz, bizam dedi, qo'limizdan kelmadi endi, senga yordam beraman. Akalarim barimiz to'y qilib uylandi. Endi ular o'zini orzu xovasini o'tkizdi. Bitta men qolib ketdim, nima qildi? O'zim ham ancha qiynaldim. Kecha o'zi xursandligidan, o'zim xursandligimda ertalab kecha uxlamadim. Men shunaqa deb o'ylardim, sinfdoshlar o'zimiz qizlar shu gaplashib o'tirsak, to'ylarga borganimizda Xudo xolasa men Toshkentga turmushga chiqaman deurardim-da. Toshkentga turmushga chiqaman, Melisaga turmushga chiqaman. Men erim bilan Melisa erim bilan mashinasida kelaman deb gapirardim. Mayli Toshkentga turmushga chiqdi, Melisasi bo'lmasa ham. Farishtalar har narsaga amin qiladi deb aytsa ishonmasdim-da, rostdan shunaqa ekan. Xo'jayinimga aytib bersam, u ham kuladi. Melisaga ishga kiraymin dedim. Shu oxiringi dugonamni to'yiga borganimda bir xil qilib mashinalar qilib kelganda unga oppog'ini qilib kelganda men qorasida tushaman, qora aytaman, kiyimga aytaman, agar turmushga chiqqan paytim oppoq qora mashinada oppoq libosda chiqaman deb aytardim. O'zim ham xursand bo'lib ketyapman, to'g'risi. Qandaydir bari boshqacha bo'ladi-ku. O'zim ham bir bolalarga o'xshab nima qilmoqchi bo'lganman, bo'lmadi-da shu narsalar. Xudo xolasa, bo'lsa agar orzu o'shalmagan orzularimiz o'shaladi. Biz sopan ashillasi shu dadajon qo'shig'ini aytsak-ku, shu kirib kelgan paytimda dadam tursalardi. Otang ham shu to'yimni ko'rolmadi-da, to'g'ri. Endi baribir boshqacha bo'lardi-da ko'rganda. Ona ota ota uni boshqa ekan. Hozir misol o'zim yonimda bo'lganda qanday yaxshi bo'lar. Yo'q, mana o'tib ketdi. Xudo xolasa, bo'lsa agar orzu o'shalmagan orzularimiz o'shaladi-da. Shu el qatori bo'lsa bo'ldi, endi menja unaqa to'y xohlamayman, misol endi. Endi baribir o'shalmagan orzularim o'shaladi deyman. Ko'ngli o'ksik kelin-kuyovning orzularini amalga oshirish uchun Baxtlimiz jamoasi bajonidil harakatni boshladi. Nafosat oq ko'ylak kiyib, malikalardek kelinga, Najmiddin esa ko'rkam kuyov to'raga aylandi. Ularning barcha istaklari amalga oshirildi. Biroq ming afsuski, juda fayzli o'tgan to'y sahnasi texnik sabablarga ko'ra montaj ishlari yakuniga yetmay kompyuter xotirasidan o'chib ketdi. Bu xursandchilik kundan faqatgina mehmonlar va hamkorlar tomonidan olingan mobil tasvirlargina saqlanib qoldi. To'yga kelinning istagiga ko'ra xonanda Dilso'zni taklif etdik. Siz onajoningizga maxsus bir sovg'ani topshirmoqchi ekansiz-a? Demak, ushbu sovg'ani biz juda chiroyli tarzda yetkazishga harakat qilamiz. Ya'ni sovg'alar qo'shaloq bo'ladi. Musiqiy tuhfa xonanda Dilso'z ijrosidagi tarona orqali. Marhamat. Nafosat otasi uchun to'yga kelgan chog'da Dilso'z ijrosidagi ota qo'shig'i yangrashini xohlagandi. Uning xohishini biz ado etishga urindik. Xonandani chaqirdik, biroq ota to'yga kelmadi. Shu sabab Dilso'z kelinning kayfiyatini ko'tarish uchun ona taronasi bilan davraga kirib keldi. Bolam deb umrini o'tkazgan onam, meni bor orzumga yetkazgan onam, sog'inib kutganda diydorim tilab, yo'qlasam poyimga jon yozgan onam. Qora sochlaringiz fursatlar edi, goho erkaligim, goh dardlar edi.
juda chiroyli o'tdi. Quvonchli kundan esdalik uchun suratga tushildi. Murojaatchilar hamda mehmonlar a'lo kayfiyatda to'yxonani tark etishdi. Va aytib o'tganimizdek, 4 ta tasvirchining yelib yugurib olgan kadrlar va sarflangan xarajatlar havoga uchdi. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin ekan. Bu sinovni ham boshdan o'tkazdik. Biroq bizni o'ylantirgani va qiynagani boshqa. Bu siz ham hayotda ko'p sinovlardan o'tgan kelin kuyovning bu xabardan qanday ahvolga tushishi edi. Kelin to'yga kela olmagan otasi uni ekran orqali ko'rishini istagandi. Baxtlimiz orzularini ushaltirishi lozim. Qanday vaziyat bo'lganda ham. Demak, to'yni qaytadan o'tkazamiz. Mana biz uchun qadrdonga aylanib ulgurgan ko'rsatuvimiz qahramonlari bilan yana ham yaqinroq tanishib oldik. Endi esa ularni yana bir marotaba to'yga tayyorlashni boshlaymiz. Kelin liboslari saloni Nafosatga yana bir bor oq libos kiyish imkonini berdi. Stilist uchun avvalgisi repetitsiya bo'ldi shekilli, bu gal Nafosatni oldingidan ham go'zal kelinga aylantirdi. Hozir yana bari xursandman-da, bari ikkinchi marta yana bo'ldi. Ko'pchilik aytdi, ikki marta u dedi. Bo'lmagan narsa deyapti. Yana ikkinchisigami deb qo'nishlar ham shunaqa bo'ldi endi. Zo'r ekan, omating kelibdi, hamma bir marta sen ikki marta chiqasan ekan deb. Endi bu ham omat endi dedi. To'y sahnasini bezatgan mazali shirinliklar va maxsus to'y tortini taqdim etgan hamkorlarimiz xayrli ishni oxirigacha yetkazish yo'lida bizni qo'llab-quvvatlab yonimizda turishdi. Najmiddin va Nafosat esa to'y hayajonini takroran his etishdi. Bunisi lekin chiroyli bo'libdi, bola. Unisi ham chiroyli bo'lgan endi, bunisi bari boshqa chora bo'lsa bunisi. Bugun de ham boshqacha bo'ldi.
O'tgan safar unaqa gapirmagan edi xo'jayinim. Bu safar yuzimni ochganda bu safar umuman vafshi chiroyli bo'libsan. Bunisi menga yoqdi deb aytdilar-da. Ham kayfiyatlari ham ko'tarildi. O'tgan safar qovoqlarimni savolgandilar. Bu safargisi juda ham yoqdi deb aytdilar. O'zimga ham yoqdi. Rahmat baxt uchun yonimda bola boriging uchun. O'zimga ishonchim kuchliroq bo'ldi. Birinchisida bir hayajon bosib, qayerga nima qilay deb bar qo'rquv bo'ladi insonda. Bu safar unaqa bo'lmadi. Repetitsiya bo'lgandek tayyormanda. Yonimda bola boriging uchun. Assalomu alaykum. Yana bir bora xush ko'rdik bizning qadirdon mehmonlarimiz. Endi bizga qadirdon bo'lib qoldinglar desak xato qilmagan bo'lamiz. Demak, yana birgalikda o'sha hayajonli daqiqalarda kelin-kuyovlarimiz Najmiddin hamda Nafosatni qarsaklar bilan qarshi olamiz. Marhamat. Birinchi to'y kunida qandaydir tortinish bo'lib, uyga borgandan keyin men aytdim, nima qilishim kerak edi, bu yog'ini nima qilishim kerak dedim-da. O'sha kuni nimaga dadam uchun ichimdagi gaplarimni gapirmadim. Baribir hamma kelinam, hamma qizam turmushga chiqishdan oldin dadasidan fotiha olishni xohlaydi-ku. Televideniya orqali bo'lsa ham baribir ko'radilar-ku. Nega salom qilmadim deb o'zimga o'zim savol javob qilib gaplashgandim-da. Naya ikkinchi marotaba nasib qilgan ekan. Dadajon, sizni juda ham sog'inganman. Siz uchun alohida televideniya orqali bo'lsa ham ko'rib sizni davrada deb tasavvur qildim. Siz uchun salom qildim. Samoviy hislar bu qandayin muqaddas nom bu shukr. Birinchi kuni to'y kelganimda eng xotiramda qolgani shu kirib kelgan paytimda aytgandim-ku, mashinalar turganda, shu 40 mashinasi turgan ekan, dadam keldi deb o'ylagandim. Bugun ham yana kutdim, lekin bilaman kela olmasliklarini. Sababini ham bilaman. Shunda ham aytib ko'rdim, aytdim. Yana bir marta to'yim bo'lyapti. Keling dedim. Shu yana shu gap qizim xafa bo'lma dedilar. Yaxshi bo'lsam, Xudo xolasa so'z beraman, boraman dedilar. To'xtating ozgina. Kelishlarni rosa ham xohlagandim. Chunki akam yo'q, ukam yo'q. Hamma qizlar o'z davlasini oq fotihasini olib turmushga chiqqaniga surpriz qilib borib kelishadi deb o'yladim. Nega aynan menga kelganda shunaqa baxt bo'lib qolgan deb o'ylayman. Balki oilada o'g'ilmi yo akammi yo ukam bo'lganda oilamiz bunaqa bo'lmasmidi, hamma qizlardek turmushga chiqib oq fotiha olib duolarni olib turmushga chiqqan bo'larmidim. Men baxtsiz emasman, baxtliman Allohga shukur. Lekin har bir inson o'rni boshqa ekanda, dadam ham, onam ham, singillarim ham ikkinchi marotaba ham yana bir marta berildi imkoniyat, lekin yana meni qo'limdan kelmadi-da, yo ona aka yoki ukalarimni, singillarimni chaqirish, yo dadamni chaqirish. Hammani o'zini kelib chiqqan sharoiti bo'ladi-ku. Mayli, tushunaman-u. Baribir har bir insonni o'rni boshqa ekanda. Tashqimda kulganim bilan
içimde özüm nima o'tirgan, özüm bilaman. O'tgan safar to'y hovlida ochiq joyda bo'lgandi. Sultan Said restoranida. Bu safar yopiq joyda, Mo'jiza restoranida bo'ldi. Ikkala joy ham menga yoqdi. Hammaga ham nasib qilolmaydi ikki xil joyda to'y qilish. Xudoni suygan bandasi ekanman. Duolarim balkim Xudoga yetib borgan uchunmi? Ko'z yoshlarimni endi kulib javob qaytaryaptimi Xudo balkim bilmadim-u. Baxtli qiz ekanman. Na baxtlimizda ikki marta ko'rsatuvga chiqib, kelin ko'ylak kiyib, yuzim yorug bo'lib, xolasi dadam ko'rvasalar bo'ldi. Najmiddin, siz rostdan ham baxtli inson ekansiz. Rostdan ham bunaqasi ko'rsatuvda u yoqda tursin, hayotda ham bo'lmaydi. İkki martta mana shu taxtiravonni Shoh supani egallab turibsiz. Endi shunaqangi qattiq orzu qilgan ekansiz-da, to'g'risi. Biz o'zimiz ham hozir bir kulgidan o'zimizni tiya olmayapmiz. Bunaqa voqea juda ham kamdan-kam bo'ladi va bu hozir videoga, tarixga muhrlanyapti. Qanaqa bo'lyapti? Bu yerda hozir his-hayajonlar, emotsiyalar deymiz-u. Hayajon bo'lyapti endi. Hali ham. Hali ham bor, ozgina. 3-chi marta yana tashkil qilib yuboramizmi? Ayyo, bo'ladi shu. Bo'ladi. Sizchi, mana qarang yana bir bora siz uchun stilistlarimiz obraz yaratishibdi. Juda ham chiroyli. O'tgan galgisini bilmadim, lekin bu galgisi menga juda ham yoqdi. O'zingiz nima deysiz? Qayta-qayta kelish yoqyapti o'zi. Bitta qarsa ichalinglar azizlar. Demak, bu hamma-hammasi yaxshilikka bo'pti. Biz to'yni yaxshi ko'ramiz, biz bayramni yaxshi ko'ramiz. Demak, yana bayram qilishda davom etamiz. Doğru bo'lmasdi. Endi voy suratlar, ozgina videolar qismi, ozgina ko'p emas. Endi shunaqa videolar bor, endi baribir endi nima deydi? Oxiriga yetkazish kerak edi, bu narsa chalaq, endi chalaq qolib ketmasi kerak edi. Ertam qoladi bu narsa, ertam o'zimizdan bog'larimiz ko'radi mana shu narsani, sal kattaroq bo'lsa, xudo xolasa. Shukuni ham to'yimiz bor, bo'lgandan keyin borsak ham qo'shnilarimiz bormaganlari hammasi tayyorgarlik ko'rib bizni kutib oldi hammalari. U yoqda ham davom ettirdik. Bunisida u safar to'yimga kelmaganlar, bu safargisida kelmaganlarini aytdim, xafa bo'lganlardi. Hammani ko'nglini oldim. Kelmagan qo'shnilar biz bormaganimizga mana ko'rding, farmat bo'lib ketgan. Biz borganimizda bular deb kulib yotibdi-da ular. Shu birinchi to'y o'chib ketdi deganlarida to'g'risi xafa bo'ldim, yig'ladim ham. Yozvorishganda ham nega aynan meniki hazlashmayapsizlarmi, rosta o'chirib yubordilaringmi deb ham yozdim. Xo'jayinim aytdi, nima qilasan, bormaylik, kerak yo'q, mana kiyding-ku dedi. Yo'q, men kiydim. Lekin meni hali hech kim ko'rgani yo'q, meni dadam ko'rgani yo'q. Yuring, ikkinchi marotaba yana bir marta boraylik. Men dadam ko'rishlarini xohlayman. Najmiddin, nafosat, xalqimizda to'yga to'yona bilan degan yaxshi bir gap bor. Bizni muxlislarimiz orasida, baxtlimiz ko'rsatuvini tomoshabinlari orasida saxovat pesha insonlar bor ekanki, ular ko'rsatuvimizni tomosha qilib turib, o'zlarini bir qanaqadir yordamlarni berishmoqchi, hissalarini qo'shmoqchi bo'lishyapti. Aynan ular sizlar uchun maxsus sovg'a tayyorlab qo'yishibdi. Barno opa ismli muxlisimizdan kelin kuyovlarimizga atalgan sovg'a. Qabul qilasizlar, marhamat, sovg'amizni olib berishingiz mumkin. Muborak bo'lsin.
Barno opaga esa rahmat deymiz, minnatdorlik bildirib qo'yamiz kelin kuyovlarimiz nomidan. Xursandman, o'tdi de, o'zi boyagidan anaqa bo'lmaydi de, bemalol o'ylanmasdan boraman de endi. Arman bo'ldi, bo'ldi armanim ushaldi de, to'g'risi. Mana shu kunga yetkazganiga Allohimga shukrlar aytaman. Farzandiman mana xudo xolasa xursand ikkalasi ham, er xotin ikkalasi ham. Orzularim ushlandi mana. To'yini ko'rdim bir marta emas, ikki martadan ko'rdik mana. Xudoga shukr. Baxtim bu meni. O'sha payt kiymaganim uchun yana bir marta kiyib. Yana baxting uchun kurashmoq men uchun sharafli urushda yutmoq. Ayniqsa varisda o'tgan safar tayyorlanmaganmiz, baribir tushmaymiz degandik. Yo'q, bu safar dadilroq valsga tushdik. O'zimga ham yoqdi. Tortlarimiz ham juda ham chiroyli bo'lgan. Ham eng yaxshi ko'rgan rangim sariq. Sariq rang bo'lgan, rosa ham yoqdi. Rahmat vaqt uchun yonimda bola borligingiz. Tasodif bo'lsa kerak-da, shu bir marta emas, ikki marta meni xursand bo'lishimni xohlagandir balkim. Juda ham xohlab olgandim. Boya shu salonda o'tirganimizda ham shu sochimni ko'tarib, shunday koronani toqqandilar. O'zimni mutilimdagi malikalar bo'ladi-ku, shunaqa tasavvur qildimda. Hozir meni dadam ko'radilar, xudo xolasa. Na qizim o'sha mutfilimdagi malikalarga ulardan da chiroyli bo'pti deb o'ylaydilar. Na dunyoda teng yo'q chiroyli qizim bor ekan deb faxrlanishadi deb o'yladimda. O'zimni o'zim aytdim, nega men xafa bo'lishim kerak? Men baxtli insonman. Dadam kelmasalar ham o'zim his etdim, dadam yonimdalar. Nigohlar to'qnasha sipalaydi sevgi. Ikkala baxtliman. Armonim hammasi ushaldi. O'tgan kunlarim o'tib ketdi. Mana yorug' kunlar keldi. Baxtli lahzalarni kutish o'sha kunlarning o'zidan ancha yin yoqimliroq bo'ladi deyshada. Bu galgi qahramonlarimiz to'yini shunchalar orzu qilishgandiki, bunday imkoniyat ularga bir emas, ikki marotalab berildi. Ular ikki marotalab kelin kuyovlik liboslarini kiyishdi va bu kun menimcha ularning xotirasida butun umr saqlanib qoladi. Azizlar, agar sizni ham to'y borasida orzularingiz bo'lsa, ya'ni ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylanmoqchi bo'lsangiz yoki bo'lmasa biz bilan hamkorlik qilishni istaganlar Telegram orqali ushbu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Biz albatta siz bilan bog'lanamiz. Baxtlimiz armonlarni yo'qqa chiqaruvchi yagona loyiha.